O'zbekiston va Yaponiyada yo'lni ta'mirlash qanday tartibga amalga oshirishini birgalikda ko'rib chiqamiz. Demak, O'zbekistonda Vazirlar Mahkamasining 318-sonli qarori qabul qilindi va unga ko'ra 2025-yil 1-iyundan boshlab ertalab soat 7:00 dan kech soat 21:00 ga qadar shaharlarda, ya'ni kunning tig'iz vaqtlarida ta'mirlash, ya'ni yo'lni ta'mirlash ishlari taqiqlanishi belgilab qo'yildi. Amalda esa bu qonun bunchalik rioya qilinmasdan, demak, ko'chalarda ko'ryapmizki, tirbandliklar yuzaga kelyapti, ya'ni ko'chalarni ta'mirlash ishlari amalga oshirilyapti. Demak, mana shunday holatlarda Yaponiyada qanday tartib amalga oshiriladi? Demak, Yaponiyada oldindan xabar beriladi. Aynan ko'chaning qaysi qismidan qaysi qismigacha ta'mirlash ishlari amalga oshirilishi va mana shu yo'ldan o'tuvchi fuqarolar aylanma yo'llar orqali qaysi yo'llardan o'tishi mumkinligi batafsil ko'rsatiladi. Shuningdek, oldindan aholiga e'lon beriladi. Bir hafta yoki bir oy oldin e'lon beriladi. Mana shunday holatda, demak, e'londa nimalar ko'rsatiladi? Ishlarning boshlanish va tugash sanasi va vaqti, ta'mirlash o'tkaziladigan yo'lning aniq qismi, ishlarning maqsadi, misol uchun asfalt qoplamalarni yangilash yoki suv quvurlarini ta'minlash yoki yo'llardagi chiziqlarni yangilash, yo'lning yopilishi va harakatlanish cheklanishi haqidagi ma'lumot, aylanib o'tish yo'llarining xaritasi, shovqin va boshqa noqulayliklar uchun oldindan uzr so'rash haqidagi so'zlar ham kiritilar ekan. Demak, mas'ul kompaniya va bog'lanish uchun telefon raqamlari ham qo'yilar ekan. Demak, Yaponiyada mana shunday tartibda amalga oshiriladi. Misol uchun, 2016-yil Yaponiyaning Fukuoka shahrida 5 polosali yo'lda yer o'pirilishi, ya'ni yo'lning o'pirilishi yuzaga kelgan. Demak, mana shu videoni qo'yamiz. Mana shu videoda siz ko'rishingiz mumkinki, demak, shaharning o'rtasida juda katta yo'lda ya'ni yer cho'kishi sodir bo'lgan. Mana shu yo'l bir hafta ichida ta'mirlanib, xuddi oldingidek faoliyatga yo'lga qo'yilganini ko'rish mumkin. Demak, 10 yil oldin Yaponiyada mana shunday avariyaviy holatda juda tez fursatlarda yo'l foydalanishga topshirildi. Demak, o'zimizning mas'ullardan shuni so'rab qolamizki, Vazirlar Mahkamasining 318-sonli qaroriga qat'iy amal qilishlarini hamda aholiga noqulaylik tug'dirmaydigan vaqtlardagina ta'mirlash ishlarini olib borishlarini so'rab qolamiz.